Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Aziz obunachilarim, mana bugun men Bulung'ur tumanining, Bulung'ur shahrining o'zimizning dehqon bozori, mana go'shtlar narxini chiqarishga keldim. Assalomu alaykum Bahodir aka, yaxshimisiz akajon? Sog' bo'lasiz, charchamasdan, sog'ligingizga baraka. Aka, qanaqa go'sht sotyapsiz? Mol go'sht, go'sht. Qo'y go'shtlar qanchadan bo'ladi? 62, 63. Kilosi. Barra go'shtlar ekan. Endi bo'lmasa akajon, bir bizlarga 2 kilo qo'y go'sht tortib yuborasiz-da, o'zingizda shashlik qilib kabob qilib turib. Lahm joylar. Yaqin olib keldim, bardar. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Azob mashlan barchangizga Alloh salomat salomatligi bo'lsin. Sizlar bilan YouTube'dagi Islom Dushan TV kanali, sizlar bilan kamerasi bo'lgan bor. Bahodir aka, akajon, yaxshimisiz? Sog' bo'lasizmi? Sog' bo'lib yaxshi bo'libdi. Mana azob mashlarim. Sizlar bugun tuman bo'lmoq shaxsidan qo'y go'sht oldik. Siz barga qo'y go'shtlardan 2 kilo tortdingiz. Bahodir aka, qancha bo'ldi endi bu 2 kilo qo'y go'sht? 62 ming ham bo'ldi. 62 ming so'm bo'ldi qo'y go'sht mana. Azizlarim, aka yaqinroq kelgan. Mana kilosi 62 ming so'mdan. Ro'na 2 kilo qo'y go'sht, barra kabob qilib, shashlik qilib. Akajon yaqinroq ham. Mana go'shtni ko'ryapsizlar, dumbay ham bor. Lapatka, qo'ltiq, qavurg'alar eng shirin joylar, biqin joylardan. Xudo xohlasa inshaalloh bu go'shtdan yaxshi bir ofiyatli taom qilamiz inshaalloh. Bulung'ur tuman, Bulung'ur shahridagi mana Bahodir aka, Bahodir aka ismli qassobga ketib, bemalol go'shtning dodasidan olaveringiz. Aziz obunachilarim, Bulung'urlar uchun maxsus reportaj. Sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar.